Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xorazm Lider YouTube kanalimizni obunachilari. Aziz do'stlar, bugun bir ajoyib hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Lokatsiyasi dim bir zo'r yerda joylashgan. Детский больница ni ko'pchilik yurtdoshlarimiz biladi. Shundan to'g'riga chiqilsa, aziz do'stlar, детский больница ni yo'lidan chiqiladi. Undan ham to'g'riga ketsangizlar, роддом ga ketadigan yo'l, aziz do'stlar. Bundan to'g'ri ketaman desangizlar, aziz do'stlar, Rayhon bozorga chiqadigan yo'l. Navruz Sabirovning ko'chasi deb aytiladi. Shundan o'ngga kirib ketsangizlar bo'ladi, котельный yonidan. Aziz do'stlar, bir yo'l bilan keldik. Yo'llar asfalt, xudo xolasa 680 metr kvadratda joylashgan katta hovli joyimiz sotuvga chiqdi. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Aziz do'stlar, eldi shu yana yashil uyimiz 17 metre 40 metr bo'ladi. Xudo xolasa, qaranglar, dim bir zo'r. Uyda полный silikat karushdan qurilgan ekan. Ustilari plita bilan bostirilgan ekan. Kirib hazza remontini qilib yashasangizlar bo'ladi. Yo'q desangizlar, aziz do'stlar, bu yerdan bir ikki dona uy dahshat bo'lib quriladi. Endi o'ngingizda qarayverasizlar, aziz do'stlar, bu yerni o'zi ko'pchilik biladi. Yer o'rnisi qimmat, aziz do'stlar. Agarda yer o'rnini o'zini olgan taqdirda ham qimmat. Shuning uchun, aziz do'stlar, shunga nisbatan olib qo'yibdi uyning egasi ham kvadratini ham плюс минус aytgan holda chiqarib qo'yibdi ekan, aziz do'stlar. Shuning uchun ko'rasizlar, to'g'ri kelsa, xudo xolasa olishlaringiz mumkin. Ajoyib hovli joy. Egasini nomerini qo'yamiz. O'zlaringiz telefonlashib, savdolashib olasizlar, xudo xolasa. Так. Orientirni tushuntirdik. Endi yana qaranglar, bir qator uyni tushuntiramiz. Навес qilib qo'yibdi ekan. To'g'ri mashinangizni qo'yaverasizlar. Xudo xolasa bog'lar qilingan, ko'rib turganlaringiz. Ish o'rda yana 17 metr. Tamburlar chiqqan, навес lar oldinda qilingan, shiferlar bostirilgan, tarnovlari qo'yilgan, aynalarimizni ko'ringlar, plastik romlardan hammasi qilingan, и reshotkalar ham qo'yilgan ekan, aziz do'stlar. Ganglar endi. Bu yerda bir зеленый zonamiz, yana uzumlarni qaranglar. Zo'r. Bu yon tarafda yana xudo xolasa yana bir зеленый zonamiz bor. Gullar ekilib turibdi, chiroyli bo'lib turibdi. Suv, gaz, свет dan muammo yo'q bu yerda, aziz do'stlar. Bu yerda ham shu gap, aynalari plastik, keyin reshotkalarimiz qo'yilgan, dim bir zo'r. Bu yerda yana o'tirib dam oladigan yerlarni ham tashkillashtirib qo'yibdilar ekan. Навес ni ham qaranglar, chiroyli etib qo'yibdilar. Так, keyin shuni eshiklar orqali kiramiz, ganglar. Bismillah. Так, aziz do'stlar, kiraverish прихожий miz, ya'ni tambur. Tamburni bilasizlar, endi issiq sovuqni ichana kirgizmaslik uchun qo'yiladi. Ya'ni qishda masalan sovuq birdan uyga kirmasin deb, yozda yana issi kirmasin deb tambur alohida qilinadi. Bu yerda умывальник uchun joylari qo'yilgan, turbalar tashlab o'tilgan, дополнительный nasoslar qo'yilgan, aziz do'stlar. Bir zo'r. Ikkinchi eshigimiz ham shunday ajoyib demir eshiklardan qo'yilgan ekan, qaranglar. Прихожий si zo'r. Потолок imiz plastiklar bilan bostirilgan ekan. Ganglar endi, bismillah. Так, uyga kiraverish shuning katta, xudo xolasa, dalan. Endi u yerga kirmasdan oldin tushuntirib o'tali. Bu yerda, aziz do'stlar, stabilizatorlar qo'yilgan ekan. Xudo xolasa uyini tokini bir xil nada ushlab berish uchun qo'yilgan ekan. Так, умывальник joylarimiz bu yerdan bor ekan yana. Mana suv, gaz, свет lardan muammo yo'q. Shuning katta dalan, aziz do'stlar. Планировка sini qisqacha tushuntirib o'tamiz. Bu yerda bir zalimiz bor, katta zal. Bu yoqda ikki спальня miz bor, санузел bor, yana bir zalimiz bor. Hozir endi birinchi yerdan astdan ko'rib boraveramiz, aziz do'stlar. Pastlarimiz 100% taxtadan qilingan pollari, отопление si o'tib turibdi, aziz do'stlar. Ko'rib turganlaringiz. Yana bir narsa aytib o'tamiz, aziz do'stlar, shu лепка lar avvalgi moda, lekin hozir ham, aziz do'stlar, buni olib tashlab, atachin to'g'ri buribdilar. Lekin baribir remont qilish kerak. Освежиться qilish kerak. Ganglar endi yana eshiklarimiz ham taxta eshiklardan ajoyib undan. Katta zal. Aziz do'stlar, 680 metr kvadrat dim katta ekan. Ko'pchilik masalan, manga kichkina uylar kerakmidi? Manga katta-katta xonalar ham katta. Biz endi o'rganishmayapmiz kichkina uylarga deb aytadilar. Ko'pchilik подписчик larimiz, obunachilarimiz ina katta uy. Hazzab o'ynab kulib yashayverasizlar, aziz do'stlar. Uyimizda qarang, aziz do'stlar, salqin bo'lib turibdi. Ya'ni ina yozdamiz, ichana girsak, hech yerda konditsionerlar ishlamay turibdi. Salqin bo'lib, buzdin bo'lib turibdi. Dim bir ajoyib. Aziz do'stlar, aynalarimizni aytib o'tdik. Pardalari endi qoladimi, yo'qmi? Ekranda egasi nomerini qo'yamiz, telefonlashasizlar. Lekin vajlari yetadi deb aytdi. Kelinglar endi yana o'sha dalandan, aziz do'stlar, endi bir qator xonalarni sizlarga ko'rsatamiz. Kelinglar. Bismillah, так. Bu yerda yana shuning katta zal, aziz do'stlar. Yana qaranglar. Katta zal, xudo xohlasa, oynalarimiz almashgan, pardalarimiz qo'yilgan. Avvalgi remontlar, ya'ni липка lar bilan bizning uyimiz ham shunday bo'lgan. Korpusimiz bo'lgan, shu korpus ham shunday липка lar qistirilgan, shu vaqtdagi modalar. Zo'r, aziz do'stlar, ganglar endi mana. Endi birinchi спальня miz. Yana shunday bir спальня. Qaranglar. Dim bir ajoyib, chiroyli bo'lib turibdi. Bu yerdagi vajlar ketadi o'xshaydi hamma vaj. Mebellar ketadi deb aytdi, egasini aytishi bo'yicha. Так, endi ikkinchi спальня miz. Qaranglar. Mana. Qaranglar. Ajoyib katta спальня tushgan, dim bir zo'r, ajoyib отопления lar o'tgan. Ichon taraf oynalarimiz taxtadan, shundan reshotkalar qo'yilgan ekan. Dim bir zo'r. Bu mebellar ham ketadi, aziz do'stlar. Shunda ikki спальня miz bor bu yerda. Bu yerda, aziz do'stlar, bu yerda birinchi санузел imiz, keyin yana ham toza санузел imiz bor ekan. Bu yerda yana shunday bir, xudo xohlasa, ne yonda, спальня yonidagi, xudo xohlasa, санузел. Vannalari bor, hojatxonasi ham shu yerda, kir mashinalar, olgular, aziz do'stlar, tayyor, xudo xohlasa. Nima deymiz? Bilan chetdan ko'rib boraverasizlar. Uyimizni balandligi ham zo'r, plita bilan bostirilgan, aziz do'stlar. Endi bu yana kiramiz. Bu yerda, aziz do'stlar, yana bir zal hisobi. Mana. Katta, xudo xohlasa, xonasi. Размер lari, to'liq размер lari, xonani размер lari точно kerak desangiz, aziz do'stlar, ekranda egasini nomerini qo'yamiz, telefonlashasizlardan o'zlaringiz so'rab olaverasizlar. Лучше, aziz do'stlar, videodan ming marta ko'rgandan kelib ustunda ko'rganlaringiz ma'qul. Kelinglar endi, aziz do'stlar. Bu yerda yana shunday teraskasi. Qaranglar. Bir zo'r. Hazzab o'ynab kulib yashaydigan. Agar aqtiqlaringiz, bolalaringiz bo'lsa, yugurib borib kelib yuradigan xonadan. Qaranglar. Shu yerda bemalol choyingizni ichib, bu yon tarafda yana bog' tarafi konditsionerlarimiz bor ekan, ular qoladi. Televizorlar, бытовой texnikalar hamma o'zi ketadi. Так, bu yerda menimcha подвал ham bo'lishi kerak. Ganglar, aziz do'stlar, bu yerda кухня miz hozir склад sifatida foydalanib turibdi ekan, lekin yana ham toza кухня miz bor yoqda. Toza qurilgan ekan. Bu yerda shunday vajlari bor ekan yana. Qaranglar. Mana ajoyib, zo'r. Xonalar ham ko'p ekan. Endi o'ng'ayingizda qarayverasizlar. Ganglar endi, aziz do'stlar. Bu yana уже toza qurilgan, aziz do'stlar. Bu yoqdan bog'ga chiqish bir variantimiz bor. И bu yoqdan chiqsak ham bo'ladi. Отопления larimiz чугунный batareyalardan qo'yilgan. Ko'rib turganlaringizdek, shu котёл orqali uyimiz, xudo xohlasa, hammalari issiqqina bo'lib turadi. Ganglar, aziz do'stlar, qaranglar endi bu yana кухня miz. Yana top toza, bu yerda ketadigan shu бытовой texnikalari ketadi, gaz plitalari qoladi. Akrildan zo'r mebellar qo'yilgan, аккуратный bo'lib turibdi, chiroyli suv, gaz, свет lardan muammo yo'q bu yerda, aziz do'stlar. Zo'r, ajoyib. Pastlarimiz laminat pol ekan. Bu yerdan yana bog'ga chiqish. Ikkinchi санузел imiz. Kafellar ham tozadan urilgan, toza remontdan chiqqan уже bu yon tarafi. Душевой lari qilingan. Menimcha, bu vajlari ketadi, aristonlari qoladi, aziz do'stlar. Умывальник lar ham zo'r, ajoyibundan qo'yilgan. Uyimizda yana batareyalar ham bor. Zo'r. Endi bog' tarafini ko'ramiz. Kelinglar yana. Qaranglar, aziz do'stlar, bog'ini ko'ringlar. Bog'ini o'zi boshqa atmosfera. Dim bir ajoyib. Mevalar bor, uzumlarimiz bor. Полный стояшка qilingan chetlari, yurib, полный aylanib kelsangizlar bo'ladi. Bu yerda yana o'tirib dam oladigan zonalari bor ekan. Qaranglar. Zo'r. Yana bu yerlar toza qurilgan, sovuqdan chiqib chiroyli bo'lib turibdi, shiferlarimiz bor. Endi bu yerda bir xonamiz, ko'rib turganlaringiz, склад sifatida foydalanib turibdi. Endi bu yon tarafdan bir qator ko'rsatamiz. Qaranglar. Mana. Bu yerdan bir teraska tipirsangizlar bo'ladi. Bu yoqda yana bir hojatxonamiz bor. Qaranglar. Territoriyasi katta. Mana. 680 metr kvadratda joylashgan bizani bu hovli joyimiz. Dim zo'r, egasini nomerini qo'yamiz. Agar kimadir lokatsiyasi yoqqan bo'lsa, xudo xohlasa, telefon qilasizlardan, nima desam, savdolashib olaverasizlar, savdo ishi. Aziz do'stlar, narxini keladigan bo'lsak, narxi 200 ming dollar deb turibdi. Endi nechun 200 ming dollar, shuncha qimmat ham bo'ladimi deb aytishlaringiz mumkin, lekin, aziz do'stlar, birinchi, joylashuvi, lokatsiyasi shaharning qoq markazi, ikkinchi, metr kvadrat katta. Lekin shundan, aziz do'stlar, 200 ming dollar aytilishi, ekranda egasini nomerini qo'yamiz, telefonlashasizlardan kelib ustunda savdolashinglar, aziz do'stlar. Savdo ishi. Agar uy yoqqan bo'lsa, savdolashib olaverasizlar, aziz do'stlar. Bu uyimizni manimcha oda o'tganda ko'p o'qigan, savdolashasizlar, yetmaganda balkim kredit etsangizlar ham bo'laveradi, hech qanday muammosi yo'q. 3 yildan o'tsa, bemalol muammosi yo'q, kredit olaverasizlar. Siz ham hech kimga nasi yo'q, xavfi yo'q. Oluvchiga ham, sotuvchiga ham aytchakim. Agar kredit olaman desangizlar, bizlarga bemalol murojaat qilsangizlar bo'ladi. Kreditini olib berishga yordam beramiz qo'ldan kelincha, xudo xohlasa. Shuning uchun nima deymiz? Ekranda mulk egasini nomerini qo'yamiz. Agarda uyingizni, joyingizni sotish niyatida yurgan bo'lsangizlar, bizlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Aziz do'stlar, bizlar bilan uy joyingizni tezroq sotasizlar. Kommentariyada o'zingizni chiroyli fikrlaringizni qoldiringlar, aziz do'stlar. Xudo xohlasa, ajoyib fayzli xonadonimiz sotuvda. Sog' bo'linglar.